Mahmud Murodov 4-may kuni Braziliyada bo'lib o'tadigan UFC 301 turnirida braziliyalik Michel Pereira'ga qarshi jang qiladi. Pereira 30 yoshda, MMA rekordi 30 ta g'alaba va 11 ta mag'lubiyati bor. UFC da 10 ta jang o'tkazib, 8 tasida g'alaba qozongan. Pereira janglarini asosan stoykada o'tkazadi va kurashdan deyarli foydalanmaydi. Juda ham tezkor jangchi. Mahmud Murodov ham janglarini asosan stoykada o'tkazadi. Pereira stoykada jang o'tkazishi bilan Mahmud Murodov uchun qulay raqib hisoblanadi. Hamyurtimiz rekordi 26 ta g'alaba va 8 ta mag'lubiyati bor. Hamyurtimiz UFC'de 7 jang o'tkazgan, bularning 4 tasida g'alaba qozonib, 2 tasida mag'lub bo'lgan va bitta hisobga olinmagan.